Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, bizlarni kuzatib borayotganlar. Bugungi обзор imizda Mirzo Ulug'bek rayon центр uchastkada joylashgan 7,5 sotuv yer uchastkasiga ega bo'lgan uy joy. Binoni umumiy kvadraturasi 800 kvadratni tashkil qiladi. Xonalarning soni 6 ta, 3 ta qavatdan iborat bo'lgan bino ko'tarilgan. Podvol, birinchi va ikkinchi qavat. Hovli tarafdan shunaqa chiroyli fasad ko'rinishiga ega. Hovliga kirganimizda o'ng taraf va chap tarafimizda зеленый zonalari bor. Demak, hovliga kirish uchun alohida eshik va alohida avtomat darvoza o'rnatilgan. Навес i tagida ikkita katta moshina sig'adiganlik joy ajratilgan. Hovli qismida yozgi oshxona va hovli qismi uchun hojatxona joylashgan. Demak, o'ng tarafimizda навес i tagida yozgi oshxona bo'lyapti, barbekyu zonasi bor, ikkita qozon o'choq, газовый plita va раковина o'rnatilgan. Bu joyda hovli qismi uchun hojatxona. Demak, bu joyda котёл o'rnatilgan, двухконтурный котёл. Двухконтурный котёл nima uchun ishlaydi, bu kichkina котёл deydigan bo'lsanglar, mana ko'rsatayotgan joyimda yozgi oshxonani pol qismida теплый pol qilingan hamda issiq suvga ishlayveradi. Mana bu joyda yana terrasa qismi bor, yaqinlashtirib ko'rsatyapman. Bu joyda va buni tepasida, bu joyda ham теплый pollari bor. Shu двухконтурный котёл shular uchun ishlayveradi. Hovli qismida водопад joylashgan, sharshara, mana shunaqa ko'rinishda. Demak, yaxshi yaxshi sifatli daraxtlar va ko'chatlar ekib qo'yilgan. Orqa hovli ham bor. Orqa hovlida spa zonasi joylashgan. Demak, kattagina basseyn, uni oldida turk hammomi. Hozir video davomida bu joylarga ham kirib, sizlarga to'liqroq ma'lumot berib o'tishga harakat qilamiz. Demak, eng элитный mahallada joylashgan, центр uchastkada, Mirzo Ulug'bek rayonida 7,5 sotik yer uchastkasiga ega bo'lgan uy joy. Uy ichiga kirib kelyapmiz. Chap tarafimizda kattagina xoll qismi bo'lyapti. Потолок lari balandligi 3 metr 60 santimetr. Katta katta oyna romlar o'rnatilgan, havo yaxshi aylanib turishi uchun hamda tabiiy yorug'lik tushishi uchun mo'ljallangan. Birinchi qavatda oshxona, xoll, zal, mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona va санузел joylashgan. Imoratga kirganimizda o'ng tarafimizda oshxona bo'lyapti. Bu joyda oshxonaga kirish uchun alohida eshigi bor. Demak, bu joyda yana ikkitalik rom o'rnatilgan. Mana shunaqa ochiladi. Кухонный garniturlar yasatilgan va texnikalar bilan jihozlangan. Микроволновка, газовый plita, духовка bor. Demak, раковина o'rnatilgan va bu joyda холодильник. O'rtada островок. Bu joyda oshxona qismida joylashgan ikkinchi eshik joylashgan. Konditsionerlar bilan jihozlangan, har bitta xonada Midea brendiga tegishli bo'lgan konditsionerlar bilan jihozlangan. Domofon o'rnatilgan, kameralari bor. Demak, chap tarafimizda zal bo'lyapti, kattagina zal. Zalning размер i uzunasiga va eniga 7 metrlar, 49 kvadrat metr maydonni o'z ichiga olgan kattagina zal. Chiroyli qandillar bilan bezatib qo'yilgan. Sifatli qurilish mollaridan foydalanib, qattiq nazorat ostida qurilgan, авторский proyekt asosida qurilgan yaxshi uylardan bittasini video обзор ini qilib beryapmiz. Qurilish jarayonida ishlatilgan qurilish mollarini sifatini bilmoqchi bo'ladigan bo'lsanglar, bu jihatlari ham hisobga olingan, sizlarga taqdim etiladi. Demak, mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxonaning ichiga kirib kelyapmiz. Bu yotoqxonaning размер i uzunasiga 6 metr va eniga 4 metrni tashkil qiladi. Shu xonaga tegishli bo'lgan alohida санузел va garderob uchun mo'ljallangan joylari bor. Bu joyda shkaf polkada yasatilgan garderobning mana shunaqa holatda. Bu joyda bo'ladigan bo'lsa, shu xonaga tegishli bo'lgan санузел joylashgan. Unitaz installyatsiya qilingan. Yaxshi, bu joyda душевой смеситель lar ham o'rnatilgan. Demak, 6 ga 4 xona bo'ldi. Har bitta xonada termoregulyator bor. O'zinglar xohlagan temperaturani belgilab qo'yasizlar. Har bitta qavatda alohida alohida электрощит lar yig'ilgan, bir biriga нагрузка tushmaydi. Bu joyda birinchi qavatda joylashgan umumiy санузел, unitaz, bide va ikkita раковина joylashgan. Demak, birinchi qavatda imoratga kirganimizda chap tarafimizda xoll bo'ldi, o'ng tarafimizda oshxona, кухня столовая, birinchi qavat uchun umumiy санузел, uni oldida mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona, alohida garderob va санузел i bilan, va chap tarafimizda 49 kvadratli kattagina zal. Bu joydan spa zonasi uchun ajratilgan xonaga o'tiladi. Demak, o'rtada, mana, imoratni bilan spa zonasini orasida joy bor. Bu joyda orqa hovli bor va orqa hovli orqali ham spa zonasiga kirib kelsanglar bo'ladi. Kattagina basseyn qismi joylashgan. Demak, basseyn uchun ajratilgan kvadratura uzunasiga 9 metr va eniga 4 metr, chuqurligi 1 metru 70 santimetrni tashkil qiladi. Потолок lariga ham ahamiyat beradigan bo'lsanglar, judayam chiroyli chiqqan. Tabiiy yorug'lik uchun, havo aylanishi uchun, mana bu joyda ko'rayotganinglardek, oyna romlar o'rnatilgan. Undan tashqari мощный вытяжка lar uchta donasi o'rnatilgan. Yaqinlashtirib ko'rsatishim mumkin, mana shunaqa вытяжка lar, ya'ni suvdan chiqayotgan пар li nam havo bu joyda saqlanib qolmaydi. Turk hammomini ko'rinishi. Mana shunaqa ko'rinishda bo'lyapti. Uni oldida hojatxona va turk hammomini chap tarafida душевой. Mana shunaqa ko'rinishdagi spa zonasi joylashgan. Bu joyda alohida domofon o'rnatilgan. Mabodo mehmoninglar keladigan bo'lsa, chaqirgan mehmoninglar bemalol shu domofon orqali uyga kirgizsanglar bo'ladi. Endi ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Ikkinchi qavatga ko'tarilganimizda to'rtta yotoqxona joylashgan. Ikkitasi o'ng tarafda va ikkitasi chap tarafda. Bu koridor bo'ylab o'tganimizda balkon qismiga chiqiladi. Balkon qismi terrasa bilan qo'shilgan. Ikkinchi qavatga ko'tarilganda o'ng tarafdagi birinchi xonaga kirib kelyapmiz. Yotoqxonalarni размер i bir xil, uzunasiga 6 metr va eniga 4 metr, va har bitta xonani ichida alohida alohida o'zini yuvish xonalari joylashtirilgan. Shu xonaga tegishli bo'lgan санузел. Bu joyda ham ko'rayotgan bo'lsanglar, termoregulyatorlari bor. Bu xonani ro'parasida xuddi shu размер da yana bitta xona joylashgan. Aytib o'tganimizdek, har bitta xonada konditsionerlar bor. Shu xonaga tegishli bo'lgan санузел. Bu joyda ham unitazda installyatsiya qilingan. Demak, ikkinchi qavatga ko'tarilganda o'ng tarafdagi ikkita yotoqxonani ko'rdik. Chap tarafdagi xonalarga kiryapmiz. Shunaqa ko'rinishdagi yotoqxona. Bu yotoqxonaga tegishli bo'lgan garderob uchun mo'ljallangan joyi. Bu joyda mana. Shkaflar bor, полка lar yasatilgan va bu xonani ro'parasida shu xonaga tegishli bo'lgan санузел joylashgan. Ikkinchi qavatda joylashgan to'rtinchi yotoqxona. Размер i 6 ga 4. Bu xonadan terrasa qismiga chiqsa bo'ladi. Shu xonaga tegishli bo'lgan санузел. Bu joyda garderob. Va terrasa qismiga chiqyapmiz. Videoni boshida aytib o'tganimizdek, terrasa qismida теплый pollari bor, traplar tashalgan. Terrasa qismidan hovlini ko'rinishi va bu joydan koridordan balkon qismiga chiqaverish. Mana, balkon bilan terrasa birlashtirilgan. Imoratni podval qismiga tushib keldik. Zinalarga harakat datchiklari o'rnatilgan, oyoqni bosish bilan подсветка lari yonadi. Zinani yoritib turadi. Podvalga tushganimizda o'ng tarafimizda, mana, ko'rib turganingizdek, katta bitta площадка tayyor holatda. Demak, bu joyda antenna, internet, televizorlar antennalari o'rnatilgan. Xohlasanglar, домашний kinoteatr sifatida foydalansanglar ham bo'ladi. Bu joyda rozetkalar hisobga olingan, полноценный oyna romlar o'rnatilgan va undan tashqari, mana, podval qismida muntazam ravishda havo aylanib turishi uchun shunaqa вытяжка lari hisobga olingan. Podvalga tushganda chap tarafda прачка joylashgan. Bu joyda, demak, basseynni filtri, ikkita kir yuvish mashinasi Hoffman brendiga tegishli va uni oldida kichkina ванночка, kir chayish uchun. Qator ketgan nasoslar, 300 talik бойлер va напольный ikkita мощный котел o'rnatilgan. Bu joyda электрощит lari alohida alohida yig'ilgan. Demak, stabilizatorlar bu joyda. Холодный комната uchun ajratilgan xonasi va bu joyda garderob shkaflari yasab qo'yilgan, kattagina гардеробный, kiyim kechaklar uchun ajratilgan xona. Bu ko'rsatgan uyimiz Mirzo Ulug'bek rayon центр uchastkasida joylashgan 7,5 sotik yer uchastkasiga ega bo'lgan uy joy. Binoni umumiy kvadraturasi 800 kvadrat. Xonalarning soni 6 ta bo'ldi. 3 ta qavatdan iborat bo'lgan bino ko'tarilgan, podval birinchi va ikkinchi qavat. Sifatli qurilgan uy olmoqchi bo'lganlar ko'rsatilgan telefon raqamiga bemalol murojaat qilishinglar mumkin. Narxini описание da yozib qoldiramiz.